Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Texnikalarimizni bir baholari bilan tanishtirib o'tishga qaror etdik. Agar videolarimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmang. Asa biza texnikalarimiz baholarini aytib boshlaymiz. MTZ 80X 4 porshun 80 at gücü 358 milyon so'm. Так, MTZ 950 Q2 traktorimiz turbinalı 4 porşunlu 90 at gücü 395 milyon so'm. 892'miz ham turbinalı 90 at gücü 385 milyon so'm. 82'miz 4 porşun 80 at gücü 340 milyon so'm. Buni bolishnisi 355 milyon so'm bo'ladi. 80.1'imiz elde tartmaydi onu 320 milyon so'm. 12.21 3 6 porşunlu turbinalı 136 at gücü 625 milyon so'm. Endi Laval traktorlarimiz o'tamiz. 3 porşunlu 25 at güçlü Laval 254, bahası 118 milyon. Laval 404 4 porşunlu 40 at gücü, bahası 165 milyon. Laval 504 4 porşunlu 50 at gücü, bahası 223 milyon so'm. Laval 1104 kultovasi uchun mo'ljallangan 110 at güçlü traktorimiz 445 milyon so'm. Laval P4110 gidro 110 at güçlü traktor 465 milyon so'm. Laval 1654 6 porşunlu 165 at güçlü traktorimiz 735 milyon so'm. Laval 2004 200 at güçlü traktor 6 porşunlu, bahası 815 milyon so'm. Laval 2204 220 at güçlü traktor, buni bahası 940 milyon so'm. LS traktorimiz 88 at güçlü turbinalı traktor. Bu traktorimizni bahası 295 milyon so'm. Agar eldina 4 tirjakli peredok ham qo'shib bersak 315 milyon so'm bo'ladi. Bug'doy ekadigan zernovoy selkamiz 4 metrlik 28 qatorli, bahası 178 milyon so'm. 4 korpusli aylanma plugimiz Turkiya davlatida ishlab chiqarilgan, bahası 155 milyon so'm. Makka uchun mo'ljallangan silos apparatimiz Turkiyada ishlab chiqarilgan. Захваты 1.25 bo'ladi. Narxi 240 milyon so'm. Rostelmash press podborchikimiz Rossiya davlatida ishlab chiqarilgan. Narxi 155 milyon so'm. Turkiya davlatida ishlab chiqarilgan K55 press podborchikimiz. Bu press podborchikimiz narxi 228 milyon so'm. Rossiya davlatida ishlab chiqarilgan kirimiz 6 santimetrdan 2,5 metradan bo'lgan narsani o'rib maydalab beradi. Bahası 125 milyon so'm. Nurimiz 18 milyon so'm. Frezerimiz 1,5 metrligi 42 milyon, 1.80ligi 48 milyon, 2.30ligi 54 milyon so'm. Belarusiyada ishlab chiqarilgan kultivatorimiz Minin навесной varianti 135 milyon so'm. Mini varianti 140 milyon so'm bo'ladi. MTZ motorlarimiz to'g'ri Belarusiyada MTZ zavoddan kelib turibdi. Prostoy motor 243, bahası 65 milyon so'm. Turkiyada ishlab chiqarilgan 5 korpusli aylanma plugimiz 205 milyon so'm. Rossiyada ishlab chiqarilgan prostoy 4 korpusli plugimiz 40 milyon so'm. Kasilkamiz 1.95lik 42 milyon so'm. 1.65liki 39 milyon so'm. Ushbu texnikalarimizni siz bemalol lizing, naqd pul, pritseniya asosida sotib olishlaringiz mumkin. Tushunmagan savollaringiz bo'lsa, ekran tagida nomerlarimizni qo'yib o'tganmiz. Bemalol shu nomerlarga qo'ng'iroq qilib, savollaringizga javob olishlaringiz mumkin.